Xonamiz hamisha yuraversin. Andijonimiz sog' bo'lsin. O'zbekistonimiz tinch bo'lsin. Ko'zlaringni ochinglar. Shashlik 6000 bo'ldi bugundan. Gazlar 4100 bo'ldi. Joy kiralar ham oshdi. Shuncha qilganimiz cho'piga tushyapti, birodar. Taksilar arzon, yo'lchilar ham arzon, gazlar qimmat Akram aka. Nimaga shashlik 6000 bo'ldi? Kalla go'sht ham 6000. Ishlik omoning bo'lsin. Qo'y, benzinga tushiradilar, bormi? Savobni ko'p tegi 6000 sotadi. Ishlik, omonlik, xotirjamlik bo'lsin. Shashligingizni yegan odam yaxshi bo'lib ketsin aka. Birortasi uyqusi kelmay ketsin. Shifo bo'lsin sizga shashliklar. Ilohim tanjoyi sog' bo'lsin. Dunyo turguncha o'tiring. Allohu.